Onlidan zakazlarim keluvdi. Hozir sizlarga nimalar zakaz qilganimni ko'rsatgim keldi, chunki bir ikkita narsalarni повтор aytyapman. Mana bu несмывающий shampun shunaqa zo'r, shoshib turganinglarda sochinglar kir bo'lsa, mazza qilib, находка. O'sha buni ikkinchi marta olyapman. Bu bo'lsa sochga balzam. Man bu uchta narsani qizimga aytganman. Bilasizlar, qizimni sochi uzun, alohida уход kerak. Bu balzam, bu shampuni shunaqa bizaga zo'r tushdi, sochlarini yaltiratib, zo'r o'stiryapti. A mana bu прям находка ekan. Buni ham ikkinchi marta olyapman, аргановое масло. Manga eng yoqqani, sepish shunaqa удобный. Mana крышка sini qilib sochga sepish juda ham zo'r и именно yuvilmaydi bu ham. Boshinglarni tozalab yuvib chiqqaninglardan keyin sepib olasizlar, rosa sochga foyda. Bu safar o'zim ham xafa qilmay кушон aytdim Onlidan. Bu yog'iga yoz, уже issiq kunlar kelyapti, maza qilib yozda ishlatishga. И энзимный pudra aytdim o'zimga, yuzga ishlatishga, черный точка larni ketkazishga rosa yaxshi. Shunga o'zimga shundan ham aytib yubordim. O'tgan safar o'zimga Onlidan shunaqa kollagen aytgandim, вот почти yarmidan ko'pini ichib qo'ydim. Ichi to'la vitamin, vitamin C, biotin bor. Sochim juda yomon to'kilyotgandi, плюс probiotik ham bor, oshqozonga rosa foyda. Sochimni to'kilishi, ishoninglar, rostdan qoldida. O'shanga umuman, вот, kollagenni qoldirmasdan ichyapman. Ovqatdan keyin, любое время kun davomida suvga aralashtirib ichsanglar bo'ladi, даже порошок ka o'zini ham прямой ichib yuborsanglar bo'ladi. Yaxshi halol kollagen qidirib yurganlar обязательно shundan olib ichib ko'ringlar, foydasini точно sezasizlar, chunki bilasizlar, man yomon narsa tavsiya qilmayman. O'zim ichayotgan narsamni sizlarga ham aytyapman. Уже bir hafta ichganinglarda результат i shunaqa zo'r seziladi, sochlaringlar уже упругий bo'lib, to'kilishlari ham zo'r qoladi, tirnoqlarga ham zo'r foyda ekan. Обязательно kollagen qidirib yurgan o'rtog'inglarga yuborib qo'yinglar.